assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va yangi kanalimizga obuna bo'lishga choglangan tasodifiy tomoshabin bugungi video roligimiz orqali Gmail fermer bot orqali ishlagan daromadimizni chiqarib ko'rsatib o'tamiz bu bot orqali biz elektron pochta manzillari yaratib sotganimiz uchun daromad ishlab topamiz ishlagan daromadimizni chiqarishimiz uchun balans bo'limini tanlab o'tamiz vivestи tugmasini tanlab o'tishimiz kerak bo'ladi bu yerda bir qancha кошhелекlar bor barchasi albatta o'zini chiqarish minimal summasi qo'yib o'tilgan bu safar ishlagan daromadni kiviga chiqarib ko'ramiz endi esa chiqarmoqchi bo'lgan o'sha kvi kasheлyек ok manzilimizni yozamiz koшheлек ok manzilimizni yozib jo'natganimizdan so'ngra eng kam chiqarish summasi to'g'risida ma'lumot berildi biz biru ellik to'qqiz hisobimizda mavjud shuni yozib jo'natamiz bu yerda daromad chiqarish qo'yilganligi to'g'risida ma'lumot bermoqda payerga ham chiqarsak bo'ladi lekin minimal chiqarish summasi sal oshirildi sizni e'tiboringizga youtube va telegram orqali daromad ishlab topish iş yo'llarini professional darajada o'rgatuvchi kursimizni taklif etaman bu kursda siz youtubedan ham telegramdan ham daromad ishlashni barcha sir asrorlarini o'rganasiz barchasi natijalari va imkoniyatlari ko'rsatib o'tilgan qo'shimcha ma'lumotlarni apisanияdan topib bog'lanib olsangiz bo'ladi sog' bo'ling